Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Birinchi navbatda albatta like tugmasini bosib qoldirasizlar va kommentariya o'z fikringizni qoldirasizlar. Biz aziz do'stlar, mana rasrochka adres Samarqand shahar Pavarotda joylashgan, ya'ni 10 tashkilli kvartira, dom ko'tarilyapti, ko'tarilgan, nima deydi, ko'tarilgan etaplari ham bor. 8 ta 9 ta blokdan iborat. 2 yillik rasrochka 30% to'lov aziz do'stlar. Kim yo'q, so'rashni biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kommentariya opsiyasida nomerimiz bor. 2 xonali, 3 xonali, 4 xonali, 5 xonali, 10 xonali farqi yo'q endi. Kvadratiga qarab, etajiga qarab olishingiz mumkin. Sizlarga yana bir bor tavsiya qilib qolaman. Kelmoqchi bo'lsangiz, albatta pasport 30% ni hisobini olib kelasizlar, chunki hozir yana aytaman, kelasizlarda ko'rasizlar, misol uchun menga yoqdi deysizlar, o'zlaringizga yoqdi, o'z bor maslahatlashaman, u bu qilaman degan uchun sotilib ketishi mumkin. Shuning uchun pasport bilan kelib joyiga bo'singlar. Bu aytganim temirni qizig'ida bo'singlar. Albatta kommentariyada nomerimiz bor. Primoyga bog'lana olmasangiz, WhatsApp bor, Telegram bor, biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Qo'limizdan kelgancha ma'lumot beramiz. Telefon qilasizlar, men o'zim o'bor polni ko'rsatib shartnomalarigacha yordam beraman, hammasini joyiga chiroyli qilib. Davlat ishida ishlash shart emas, majburiy emas davlat ishida ishlash. Xolos, bitta pasport bo'lsa bo'ldi. I pendi yo'q, foiz yo'q. Misol uchun siz bir oyda pul berishingiz kerak, 30 kunda, 33 kun, 35 kun bo'lib ketsa ham, qanaqadir pendi yo'q, foiz ustama, unaqa narsa yo'q. Foiz yo'q, ya'niki protsent yo'q. Qo'rqmasdan sotib olishingiz mumkin. O'zlaringiz ko'ryapsizlar, kundan kunga narxlar chiqyapti, korobkali narxlar. Samarqand shaharda, nafaqat Samarqandda, mo'jiz O'zbekistondadir, bilmayman. Men endi stroykalarida aylanib yuribman, narxlarni ko'rib. Narxlar chiqyapti, aniq. Bu aniq narxlar chiqyapti, chunki menga bitta obunachi men bilan sporlashdi, bu sohada men ham anchadan beri yuribman. Mana akam aytdi, deyapti, narxlar yangi yildan keyin tushadi deb. Hayotda tushmaydi, chunki progress dunyo aylanyapti, rivojlanyapti, butun dunyoda narxlar ko'tariladi. Dunyo bo'yicha bu bitta faqat bizda emas. Dunyo bo'yicha narxlar o'zgaradi, narxlar baland bo'ladi, bir xil narsalar arzon bo'ladi, uni o'rniga boshqa narsalar qimmat bo'lib ketadi. Bu dunyo progress, bu dunyo aylanyapti. Shuning uchun xulosa qilishga shoshilmanglar, mana kelinglar, ko'ringlar, yo'qsa agar albatta olishingiz mumkin. Majburiy emas, faqat tavsiya qilyapman. Ko'p joyda yurdik, mana yangi yildan oldim, misol uchun ko'p obunachilarimiz ham bu domdan sotib olishdi. Misol asosan musofirlar, Rossiyadan, Koreyadan, Yaponiya, hattoki Afrikadan ham bir opamiz bog'lanib sotib oldilar. Bitta pasport bilan sotib olishingiz mumkin. Ikkinchisi, siz chet el fuqarosi bo'lsangiz ham sotib olishingiz mumkin, bemalol. Chet el fuqarosi bo'lsangiz ham. Keyin yana bitta obunachimiz kecha menga aytdiki, Shahriyor, misol uchun men kredit olmoqchiman. Bu aytdim, bizniki kredit degan narsa yo'q. Nima deydi, penny, protsent, bunaqa narsa yo'q. Chunki biz shaxsan o'zimiz moshin olib ko'rganmiz kreditga. Dushmanimga ravo ko'rmayman. Kredit masalasini dushmanimga ravo ko'rmayman. Kredit moshin, kreditga misol uchun uy, kreditga ruchka, hattoki ruchka yozadigan ruchka. Kreditga men tavsiya qilmayman. To'g'risida, endi ko'pchilik aytadi 20 yil, 30 yil olyapman, u bu deyishyapti. Xayrli halol bo'lsin, men bilmayman, lekin men tavsiya qilaman, kredit bo'lmaydigan narsa. Zan kredit qiyin, xullas. Solchi mana akam mashina oldi, avariya qildi. U bitta mashina Nexia 16 ming dollarga tushdi. Haydamasa hali pulini apravdat qilmasa, уже bank so'rashni boshladi. Ana sudga chaqir, mana sudga chaqir bo'lish uchun kredit kerak emas. Olmoqchi bo'lsangiz, marhamat, mana rasrochka. Narxini mana chiqarib qo'yibman. Hech qanaqa o'rtada odam yo'q, u yo'q, bu yo'q, ustiga qo'yilmagan narxlar. Albatta, tepadagi etajlarni arzon qildirishga harakat qildik. Shuning uchun men video qilmadim oxirgi paytlar. Menda mana shu domni bir xil domlarga ham bordim, 8 million 200 bo'pti. Remontsiz. Bir xillariga bordim, 7 million 200, 7 million 3, 7,5 milliongacha, misol uchun. Ko'p joylarni uje kuzatib bordim-da, misol uchun xalqga nima kerak? Arzon kvartira va sifatli. Shuning uchun men harakat qildim, yo'q bu yoqni aylanishga. Sizlar aytgan unaqa arzon narxda to'g'risi topish qiyin hozirgi vaqtda. Hozir agar pulingiz bo'lsa, agar joyiga bosishingiz mumkin. Albatta, mana ko'pchilik obunachilarimiz ham biladi, 30% puli bo'lmagan, misol uchun men o'zim o'rtaga tushganman. 30% to'lanmagan, 20% to'lanib, уже shartnoma qilib berishgan. Qag 30% to'landi degan ma'noda aytayapman-da. 30% bersa shartnoma qilish kerak-ku.
bir xillarga 20% to'landi. Men o'zim yordam berib, albatta kadastrlar bilan gaplashib, iltimos qilib, qo'limizdan kelgancha albatta yordam berganmiz. Shu paytgacha hech kimni qismagan bular. Davay pulni olib kelasan, buni peyni uradi, ustama pul bo'ladi, unaqa gap bo'lmagan shu vaqtgacha. Gap to'g'risi. Yaxshi straytillar yaxshi. Endi yomoni ham bor, yaxshisi ham. Любой sohada yaxshi yomoni bor. Men hammani ham yomon deya olmayman. Может bundan da zo'r nimalar bordir, men bilmayman. Chunki Samarqandda уже juda ham ko'p dom qurilyapti, hamma ham biladi. Именно YouTube'dan ko'ribman, hozir ko'pchilik primoy bo'lib sotib olishyapti ham, to'g'risini aytaman. Chunki уже internet zamon bo'ldi. Hozir nima deydi, agentlar va agentlar kerak bo'lsa ish qolmagan ularga ham. Chunki odamlar уже o'zi progress уже miyasi ishlayapti, qayerdan borib sotib olishim kerak, o'zi уже biladi. Xalq уже biladi bu narsani. Shuning uchun уже men o'ylayapmanki, harakat qilinglar, rasrochkaga olib puliz pullaringiz bo'lsa faqat nedvijimiz olib qo'yinglar. Nedvijimiz degan ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Nedvijimiz uy. Uy faqat uy olib qo'yaveringlar. Bu sizlarga juda katta plus bo'ladi. Misol uchun uyma yashamayman-ku degan gap bo'lganda, misol uchun sotib oling siz. Pulingizni band qilgan holda sotib olinglar. Sotib olib qo'ying. Ko'pi 1 yil, 1 yildan keyin sotaman desangiz, shu 1.5 barobar sotishingiz mumkin. Katta ketish chunki progress dunyo aylanyapti. Bu immini O'zbekiston iqtisodiyotiga bog'liq emas, bu butun dunyoga bog'liq bu narsa. Butun dunyoga bog'liq. Hozir mana dollarlar ko'ryapsizlar, rubl, dollar, yevro balobatlari bo'lyapti misol uchun. O'shinga qarab ish qilinglar. Xolos, narx bora-bora mana bugun ko'tarilmasa, 10 kundan keyin, 10 yildan keyin ko'tariladi. 15 yildan keyin bundan-da battar bo'lib ketadi. Chunki men kichkinaligimda dadam aytardiki, 2000 dollarga kvartira oldik degan o'sha paytlar, 2000 dollarga kvartira oldik, Shahriyor degan. Hozir 2000 dollarga kvartira bormi degan savol bor. Biz uni 26 mingga sotdik. Endi ancha vaqt o'tdi, lekin 26 mingga sotdik. Bu как bank. Bankka qo'yib foiz ishlab pul olasizlar-ku, bu foizsiz ham halol. Sotib olasizlar, qo'yasizlar, всё, esdan chiqaringlar, u yo'q hisobiga. Puliz band bo'ldi, tamam, puliz yo'q qotdim deb o'ylaysiz. Bo'ldi. Shu ketishda shunaqa ketaveradi. Misol uchun men kimlarga aytmoqchiman? Pullari ortiqcha odamlar uyida turgan bo'lsa, agar uy olib qo'yinglar, zarar qilmaydi degan ma'noda aytyapman. Hovliga shoshmanglar. Hovli sinos emas, emas deyishadi sotguncha. Hovliga shoshilmanglar. Chunki garantiya yo'q. Aslida hamma yo'q kvartira, tender bo'lib yotibdi, hamma yo'q. Tenderda siz yutsa agar уже bo'ldi, уже bu mahalla shunga tegishli. Kelib rozi qilib, kerak bo'lsa rozi qilmasdan bo'lsa ham, kerak bo'lsa buzib, domni qurib tashlaydi. Hech narsa qila olmaysiz, shuning uchun hovliga shoshmanglar. Men yana shu gapni aytaman. Hovli sotib olishga shoshilmang. Biz tarafiga kelmaydi. O'sha davrlar 20 yil oldin, 100 yil oldin bu gaplar bo'lgan deb unaqa o'zingizni aldab o'tirmanglar. Shuning uchun mana bu qarindoshim, ikkita qarindoshim uy sinos bo'lib ketdi. Men aytdim, bebudizm nima deydi? O'sha oldindagi nimangizni harakat qiling dedim men. Shunaqa bo'ladi dedim. Ya bu o'sha davrda bo'lgan, kichkina edim deyapti 50 yashar odam. Kichkinaligimdan bu gap kelgan deyapti. Men aytdim, bu davr tugadi. Hozir boshqa davr. Odamlar harakat qiladigan davr bo'ldi. Qancha tez harakat qilsa, shuncha tez pul topishga harakat qilishyapti odamlar. Yo'q deyishdi, bir haftadan keyin uyini buzib tashlashdi. Shuning uchun kvartirani gumburlatib sotib olib qo'yaveringlar. U farqi yo'q, rayonmi, shaharmi, yo'qmi, Toshkentmi, любой joydan sotib oling. Nedvijimiz hech qachon hech kimga lishnilik qilmagan. Hech kimga lishnilik qilmagan. Faqat olib qo'yinglar nedvijimiz. Men shu maslahatim sizlarga. Men majburlamayman, men kvartirani olinglar, o'qilinglar, arzon qilingan, u bu demayman. Marhamat, biz bilan bog'laninglar. Kimga kerak bo'lsa, agar biz bilan bu bora-bora уже hamma novostroykaga yopishadi. Novostroyka deganim yangi domlarga yopishadi. Bora-bora biz yopishmasak, farzandlarimiz yopishadi. Ya'niki farzandlarimiz harakat qiladi, novostroyka olaylikdi. Bora-bora уже eski domlar уже nomdan qolib ketadi, уже manaman degani. Manaman degan domlar nomini aytmayman, ko'pchilik biladi. Manaman degan domlar nomi qolib ketadi. Hamma novostroyka, progress hayot, harakat qilish kerak. Novostroyka o'qib qo'yish kerak. Faqat novostroyka. U sizga kerak bo'lsa kvadratidan plus biladi. Chunki bir tanishim 3 millionga oldi kvadratini. Misol uchun 3 millionga olgan bo'lsa, agar hozirgi vaqtda 6 milliondan sotdi. O'zlaringiz hisob-kitob qilinglar. Biriga bir qoldi.
Misol uchun 300 ming dollarga, misol uchun aytaman, menga aytgan yo'q, nechta sotib bo'lganini. Misol uchun 300 ming dollarga korobkan sotib bo'lgan bo'lsak, u narsa 8 oy ichida, ya'ni 300 ming dollar pul olib kelyapti. 60 ming dollar biznes. Ko'ryapsizlarmi? Juda ham algoritm. Straightlarga ham aytamanki, straightl bo'lmoqchi bo'lsa juda oson narsa bu. Juda ham algoritm, juda ham bu haqda adanli video qilaman. Kim dom qurmoqchi bo'lsa agar, albatta men video qilib chiqaraman. Dom qurishga ko'p narsa kerak emas-da, harakat, faqat harakat qilish kerak. Kalani ishlatsa agar dom qursa bo'ladi. Manaman degan odam dom qura oladi. Manaman degani dom qura oladi. Institutga o'qish shart emas, diplom shart emas dom olish uchun yo dom qurish uchun gapni to'g'risida. Ko'pchilik diplom bog'liq, u bu o'qigan deyishadi. Bekor gap. Men bilgan bolalar institutni eshigiga bormagan. Kuniga 3000 4000 dollar ishlayapti. Kuniga bir kunda ishlayapti. Shu yerda Samarqandda ishlayapti bolalar. Shuning uchun harakat qilinglar, do'stlar, Novosurek o'qib qo'yinglar. Men tavsiya xohlasanglar menga telefon qilmanglar. Meni mana shu kvartirada kerak qilmanglar. Men hech kimni majburlamayman. Shuncha men qo'limdan kelgancha yordam berdim. Ko'rdim, ko'pchilik nito tushundi, o'qildi, lekin men qo'limdan kelgancha yordam berganman. 30% emas, 10%gacha kerak bo'lsa men to'lov qildirib, shartnoma qildirib berganman. Qo'limdan kelgancha. Shu paytgacha mana o'zi shu faoliyatim bo'yicha aytaman 4 yil bo'lgan bo'lsa agar 4 yil ichida men Allohim guvoh aldayotgan bo'lsam 4 yil ichida 6 kishi pul bergan menga. 6 kishi pul bergan. Shahriyor ishimni xalqqa berdingiz, rahmat deb 6 kishi pul bergan menga. Himmatidan bergan. Bilmayman. Men umidvor emasman, prosta aytganmiz. Shaxsan aytaman, men agentstv emasman. Foizga urmaymiz, xayr. Qimmatingizdan biror nima berasiz, xo'p. Uy sotildi bo'ldi, shu bilan yo'q odam. Yo'q, xafa bo'lmayman, endi sharoitiga qarasin. Majburlamayman ham. Uchun aytaman, aziz do'stlar, men qo'limdan kelgancha yordam berganman. Agar bilmayman, endi bu videoni sotib olganlar ko'radimi yo'qmi, chunki ko'pchilik uy kerak bo'lsa ko'radi. Uy sotib olgandan keyin albatta bu videoni ko'rmang, chunki unga uje uy kerak emas, bitta uy sotib oldi bo'ldi. Kamida 100 ta uy sotib olinglar, aziz do'stlar. Hammaga nasib qilsin, yevro remontlar nasib qilsin, ilohim. Menga qancha odamlar telefon qilgan, Shahriyor uyum yo'q, 15 yil, 16 yildan beri uyum yo'q deyishadi menga. 16 yildan beri uysizlar bor. 20 yildan beri uysizlar bor. O'sha payt o'zimga o'zim aytganmanki, volontyorlik qilaymikan deganman. Endi karta-parta qilishadi-ku, pastda yozdirib, yo'q degan odamlar noto'g'ri tushunadi deganman. To'g'risida, chunki bu 100 ta odamdan baribir ikkitasi noto'g'ri tushunadi. Ikkita odam noto'g'ri tushunsa, men to'g'risi tushkunlikka tushishim mumkin. Haq yemayotgan bo'lsam, men birovning haqqini yemayotgan bo'lsam, уже shunaqa o'zimga ham tuyulib ketadi, to'g'risi. Shuning uchun yo'q qilmayman dedim, volontyorlik qilmayman. Biz duoda bo'lamiz. Hammada yaxshi uylar nasib qilsin. Biz ham xohlaymiz kambag'allarga borib yordam berish, kambag'allarga uy qurib berish, misol uchun, mana shu Sardor Rahimxondan ko'p odamlar motivatsiya olyapti. Xolos, o'zi ko'pchilik aytishi mumkin, rasvoshkani gapirib nimalarnidir gapiryapsan deydi. Endi shu gap kelganda gapirib olyapman aziz do'stlar. Endi biz bir oilamiz, mana shuncha yildan beri 26 ming, 27 mingga boryapmiz. U kam bo'lsa ham, lekin sifatli obunachilarimiz juda ham sifatli. Albatta kamchiliklarimizni ham yozib qoldirishyapti kommentariyada. Biz juda ham xursandmiz. Soka deganlar ham bor. Endi ularning ichida haterim deydimi, nima deydi? O'shanaqalar ham bor. Haterlari juda ko'p. Mana shu 2 oy ichida ijod qilmadik, chunki sabablarga ko'ra mana shu Ukraina bilan Rossiya bo'lgan voqealarda YouTube kanalimizga ancha muammo bo'lib ketdi, to'g'risini aytaman. Juda katta muammo bo'ldi, daxotlar yopildi, monetizatsiya yopildi, ko'p do'stlarimiz yopildi YouTube'da. Shuning uchun tiklaymiz YouTube'ni dedik, keyin birdan ishlaymiz, Xudo xohlasa dedik, to'g'risi sizlar uchun harakat qilyapmiz. Nafaqat u, sizlarga nima qiziq o'shani borib siyobga qilib qo'yaman albatta. Bizning ishimiz shu. Xalqga xizmat qilish to'g'risi. Xalq xizmatidamiz. Unaqa foiz, ustama pul, unaqa narsa bilmayman men, chunki men kim qanaqa xohlasa, men shunaqa o'ylayman. Harom deb hisoblayman protsentni, to'g'risi. O'zim namoz o'qiyman, harom deb hisoblayman protsentni. Shaxsan shu masalada jo'ram bilan ham urushib qolganman. Jo'ram aytadi, u ham namoz o'qiydi, aytadiki, Shahriyor deydi. Protsent bu harom, bu harom deb menga uqtirganda, misol uchun men keyin aytganmanki, 100 ming so'm paynet qilsam necha pul foiz olasan deganman. Jim bo'lib qolgan. Shuning uchun aziz do'stlar, menga yoqmaydi.
telefon qilib menga aytmanglar, protsenting nechpul foiz olyapsan deyilmasin. Iltimos. Men aytganman, ko'pchilikka mana menga telefon qilishgan, bir kunda 6-7 kishi, 10 kishi, 15 kishi ham telefon qiladi kerak bo'lsa menga. Luboyga aytganman. Luboy manaman deganiga aytganman. Foizsiz deganman. Bizniki foiz bilan ishlamaymiz deganman. Himmatingizdan qancha xohlasangiz bering. Xohlasangiz 100 ming, xohlasangiz 10 ming. Shunaqa vaziyatlar bo'l 50 ming ham berishganda, misol uchun. Himmatidan bersa bo'ldi, bu shu nima deydik, chin ko'ngildan bersa olamiz. Norozi bo'lsa olmaymiz. Olmaymiz, olmayman shaxsan. Chunki hamma ishda o'zim ishlayman. Montaj, video, izlanish hammasida o'zim ishlayman, to'g'risi. Endi ko'p vaqtlaringizni olyapman. Bu endi siqildim, to'g'risi. Shuncha aytay deyapman. Biz ham qo'limizdan kelgancha yordam berdik degan ma'noda aytayapman. Ko'pchilik to tushunishi mumkin. Nima bunaqa gapiryapti? Bu qayerdan bo'lmasa pul topadi degan ma'noda. Men kamida 4 ta kanalim bor YouTube'da. O'shani o'zi aytadi menga. Bu men birinchi faoliyatim mana shu Shahriyor Davronov uy sotish, chunki Samarqandda dal nima men birinchi men boshlaganman uy sotish YouTube'da. Uy reklama qilish, uy sotish, nedvijimizda Samarqandda birinchi men chiqqanman. Mana men degan men taniydi. Toshkentgacha taniydi. Toshkentda bor edi, adashmasam Sabina Realtor bor edi. Kanallarım, özüm kuzatıp oradığım kanallarım var. Tabii Samarkand'da yazışadı, ben komentariyede ne kadar yazıştı, Bobur degen bolanı yazıştı. Ben çünkü her bir komentarını okuyayım, ben Sohrab degen bolanı yazıştı. Ben doğrusu tanımayayım mı onları? Küçük yürüsem, onlar bana tanıydı, ama onu tanımayayım ben doğrusu. En muhimi insan gerçilik, en muhimi az dostlar. O'sha sizlar aytayotgan odamlarga telefon qilinglar-da, mana shu uyning egasini berdinglar-da, qani beradimi? Çünkü şu obunachim sinadida shu narsani, shaxsan obunachimiz sinadi, menga telefon qilib aytayapti. Shahriyor, mashaqlar, men aytdim, marhamat, mana uyning egasini nomerim. Beraman, menga farqi yo'q, to'g'risi. Mana shu risk qochib ketmaydi. Ming inson harakat qilsa ham riski hech qayerga qochib kelmaydi. Shuning uchun, aziz do'stlar, shu yuragidagi gaplarimni to'g'risi aytib oldim. Kimga yoqdi, kimga yoqmadi? Menga qizig'i yo'q. Yoqsa yoqmasa. Albatta like tu bosib bosinglar. Men sizlarga xudo xolasi ertaga bir motivatsion video qilamiz. Del Carnegie kitobini hozirda o'qiyapman. Juda ham zo'r, masalan, ham tavsiya qilaman. Ya'niki nima deydi? O'tirib qolgan, yotib qolgan odamlarga juda ham kerakli narsa. Shu kitob haqida xudo xolasi ertaga video qilamiz. Albatta like tugmasini bosib qoldirasizlar 1000 ta, 2000 ta. Shuni olsam 26 ming, 27 mingga yaqin bo'lsa ham xafa bo'lmanglar. 1000 ta like to'plaganim yo'q, to'g'risi. Lekin ko'rasizlar, juda ko'p odam tomosha qiladi videolarimni. Bir kunda 16 ming, 20 ming odamlar obshi videoni tomosha qilishadi. Lekin 1000 ta like bo'lmaydi. Like'ni agar bilmasangiz, aziz do'stlar, mana shu sizlardan faqatgina shu, men boshqa narsa so'ramayman. Men aytaman yana, menga protsentlaringiz kerak emas, o'zlaringizga buyursin, yana bir bor aytaman. Men agentlikda ishlamayman. Agentstvangiz qayerda? Agentstvangiz yo'q, men agentstvada ishlamayman, to'g'risi. Agentstvam yo'q men. Shu oddiy YouTube kanalim bor, uydagi uy egalari telefon qiladi, boramiz, yordam beramiz, reklama qilamiz. Shu bizning ishimiz. Reklama xizmatimiz ham pullik. Aldamayman. Shuning uchun telefon qilyapsizlarmi, protsent masalasini gapirmanglar. Men shuncha beraman, u uncha kerak emas. Men aytganman, yurakdan chiqarib beringlar, bo'ldi. Allohim barakasini bersin. Bizaga aytadi-ku, kam-kam xarid, hamisha xarid deyishadi. Bizda shunaqa deyishadi, Samarqandda. Endi boshqasini bilmayman. Xullas aziz do'stlar, ko'p gapirgan bo'lsam, albatta har bir 19 minut ko'rgan, mana shu oxirigacha o'tkazmasdan mana shu videomni ko'rgan bo'lsangiz, albatta o'z fikringizni qoldirasizlar. Kanalimiz haqida, o'zim haqida, ya'ni ki shaxs, men o'zim haqida tanqidiy gaplaringiz bo'lsa, marhamat kommentariyaga yozinglar. Sizlar o'ylamanglar, manaman degan blogerlar 100 million obunachisi bo'lmaydimi? Hammasi kommentariy o'qiydi. Chunki men hammasi bilan assalomu alaykum bor. Lubboy gap yozsangiz, u o'qiydi, o'ylamanglar o'qimayapti deb. Men hammasini o'qiyman. Hammasini o'qiyman. Keyin meni boshqalar bilan sıramnit qilishini bas qilinglar. Chunki men o'zimman. Men Shahriyor Davronovman. Men YouTube'da kashf bo'lganimda 4 yil oldin YouTube'da men Samarqandda manaman degani hali uyini reklama qilmagan.
Mən çıxsan, mənə, mən səndə oldun YouTube-ga uy reklamasını qıyamman desin, mən yaplaşam öşə bu. Çünki mənə stajım onlardan əncə baland və kerek bəsə, mən, onlar əndə bir işçi. Onlar bir agensiyonu işçisi bölədi, onlar reklama qıldıradı böldü, onlar klientini op gelib işləb, şu biznes bu yam. Çünki ehtiyot bölünlər, mən dənəm omayınlar kerek bəsə, özlər izbiləsilər. Şoşulmayınlar, bu uy. Kerak bo'lsa uyni egasini topishga harakat qilinglar. Qo'shnilaridan borib so'ranglar. Mana shu odam nomerini berdi. Harakat qilinglar o'zlaringiz aziz do'stlar. Hech kimga dushmanchiligim yo'q. Hammani rizqi bo'lak. Karvon ko'p, rizqi bo'lak. Demoqchiman. Ko'p gapirgan bo'lsam uzr, kechirasizlar. O'ylamang, kelishni ham bo'lgani yo'q. Hammasi kerakli gaplar, yurakdagi gaplar. Keyin yana bitta video qilamiz. O'qish uchun diplom kerakmi, kerakmasligini men video qilaman. Albatta men uchun kerak emas. Farzandlarimga ham o'qitirib kelaman, nasib inshaalloh. Diplom uncha rol o'ynamaydi hayotda. Hayotning o'zi diplom. Hayotning o'zi institut, hayotning o'zi magistratura. Biznesni o'rganinglar. Rahmat sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Albatta kanalimiz haqida nima gaplaringiz bo'lsa yozinglar kommentariy opsiyasida va albatta o'qiyman. Kommentariyda yozinglar, fikrlaringizni albatta o'qiyman va albatta kerak bo'lsa javob yozaman. Yoqqan kommentariy bo'lsa albatta javob yozamiz. Menga primoy bog'lana olmayotganlar Telegramimiz bor, WhatsAppimiz bor albatta, telefon qilishingiz mumkin. Xullas shunaqa aziz do'stlar. Marhamat, mana bu narxlar ko'rishingiz mumkin, mana boshqa oyoq narx turibdi. Telefon qilinglar, kommentariyada nomerimiz bor. Oborib ko'rsatamiz, o'rgatamiz. Kerak bo'lsa qo'limizdan kelgancha kim yomonlik qilayotgan bo'lsa birining yuziga aytamiz, chunki hech kimdan qo'rqmaymiz biz. Allohni oldi yuzimiz yorug'. Rahmat aziz do'stlar. 20 minut videomni ko'rgan bo'lsangiz juda ham xursand bo'ldim. Rahmat.